Ravazonning Parvardigori, Sha'bonni ham Robbisi, Shavvolni ham Robbisi. Robbim meni bu kecha ko'rmasdan erta kechaga ko'radimi? Azizlar, Xudo parast bo'laylik, Xudodan qo'rqaylik. Farzandlarimiz voyaga yetib qolgan Kalomullohdan ularning nasibalari qancha, iymon e'tiqoddan nasibalari qancha. Men vafot qilganimda farzandim Kalomullohni qabrim ustiga o'qib biladimi yo'qmi? Qizimning kiyinishligi bugun qanday bo'lyapti? Ayolim bomdod namozini o'qiyaptimi yoki oshxonada ovora bo'lib xuftan u bomdoddan benasibami? Men o'zim jannati bo'lishni xohlayman. Nahot o'zim bilan ayollarim va farzandlarimni kirib borishlarini xohlamasam. Dadasi, Ramazon kelyapti. Yaxshiroq bozor qiling, muzlatkichni to'ldiring, u oling, bu oling. Azizlar, dadasi Ramazon kelyapti. Muzlatkichni bo'shating, qorinlarni kichikroq qilaylik, kitoblar olib keling, iymonlashaylik. Iymonlashish fursati bo'lsin bu Ramazon degan so'z bilan ayollarimiz bizlarga murojaat qilyaptimi? Agar bu so'z bilan murojaat qilmayotgan bo'lsa, ayollarimizni biz tarbiyalay olmapmiz, ularning qalblariga iymon nurini solib bilmapmiz.